Assalomu alaykum hammaga. Navbatdagi kaptarlar uchun temir qafaslarimiz tayyor bo'ldi. Obzorni ko'rsatib o'tamiz. Qafasimiz har doimgidek eshiklar arka ko'rinishda, ranglariga bir baho berib turasizlar. Mokraspak ko'rinishga ega. Eni 1.10, uzunligi 1.40, balandligi 2 metrli. Oldida vazishka qo'noqlari bor. Portichkalari mana chiroyli holatda. Ichida parlash xonasi 16 ta arka shaklida keng holatda gnezdolari bor va parlash xonasi bor mana bu yerda. Va ichkaridagi qo'noqlar mana chiroyli, oyoqlariga botmaydi. Taglari stalnoy gansivitga ajratilgan. Paddon mustahkam bo'lgan va oyoqlarida hammasini roliklari bor, g'ildirak roliklari. Bu yoqdan bu yoqqa jildirgani qulay qilib tayyorladik. Yo'llari tekstalit qilganmiz, suv shinmaydi akalar. Mana odamni aks ko'rinadi, juda ham chiroyli bo'lgan. Kimga shularimiz qiziq bo'lsa, 94 lik kodi bilan 273 73 53 raqamiga bemalol bog'lanishlaring mumkin. Rahmat hammaga, salomat bo'linglar.